Allo, aylanib ketaylar, yaxshimisizlar? Men sog'man, yaxshiman. Xudo xolasa borib qolaman. Aylanib ketay, otam meni. Falihani qara. Jonim meni rosa sog'indim, aylanib ketay. Sog' bo'linglar, tinch bo'linglar. Eson omon diydor ko'rishaylik, aylanib ketaylar. Ha, endi nima qilamiz? Sinovli dunyoda sinovlarni oxiri Alloh suyuntirsin. Shunday bo'lishi kerak ekanmi? Xudoni ishi, endi nima qilamiz? Ancha yaxshiman. Vrachim hozir kelib ketdi. Ancha yaxshisiz, opajon, hech qanaqa muammo yo'q deb chiqib ketdi hozir kelgan ekan. Ko'rdi, issig'ingiz yo'q, bir xil ikkala tomoningiz ham. Xudo xohlasa ertaga dushanba ko'ramiz yana deb chiqib ketdi. Og'riyapti desam, ha, bo'ladi. Yaxshi bo'lib ketasiz, hech narsa ko'rmagandek deb chiqib ketdi. Hozir keldi. Ular ham shu uylaridan.